Alo. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Bolif Ali Şerekesiz misiniz? Kutsundu. Mübarek bursun tuğulgan kuningiz. Rahmat, rahmat. Siz bilan Sevimli Uz Radio kanali ijodkorlari va men boshlovchi Mumtoz suhbatda bo'lamiz. Bizning kanalimizga sizning tavallud ayyomingiz bilan muborak aylab, yaqin bir insoningiz tilak jo'natganlar. Kimdan kelgan bo'lishi mumkin? Nima deb o'ylaysiz? Farzandlarimdan bo'lsa kerak. Yana? Anvarim o'g'limdan, Mahsun, Mahfuza. Farzandlarimizdandir. Yaqinlarimdan bo'lsa kerak. Mehriboningiz, singlingiz, Shahnozaxon. Ana, yaqinlarim, jigarlarim. Mehriboningiz sizga Alloh inom etgan farishtangiz, singiljoningiz Shahnozaxon ajoyib tabrik yo'llaganlar. Shu bilan birgalikda kiyovingiz G'ulomjon, jiyanlaringiz Mirjalol, Ixtiyor va Bahoraxonlar ham ushbu tabrikka sherik bo'lishgan. Ijozatingiz ila qo'shimcha so'zlarsiz, ortiqcha iboralarsiz bir singilning o'z akasiga atagan tabriknomasini ishtiyoq bilan o'qib bersam. Rahmat. Siz bergan mehrni bermadi hech kim. Dard kelsa yonimda qolmadi hech kim. Baxtimdan quvonib kulmadi hech kim. Siz borsiz yuragim topadi huzur, akajonim meni. Boringizga shukr. Assalomu alaykum akajonim, mehribonim, qadrli insonim. Suyangan tog'im, ishongan bog'im. Doim singillar uchun ko'ks qalqon bo'lib turgan otamdek mehr berguvchi aziz insonim. Tavallud ayyomingiz, shukrona kuningiz bilan barcha jigarlar nomidan Kamina Shahnozaxon sizni tabriklayman. Oilangiz, yaqinlar va jigarlar baxtiga hamisha sog' bo'ling. Kasbingizga, umringizga Alloh qo'sha-qo'sha baraka bersin. Topganingiz yaxshi kunlarga buyursin. Atrofingizda sizni qadrlaydigan do'sti birodarlaringiz soni ko'p bo'lsin. Akajon, singil bo'lib, jonim sizga fido bo'lsin. Borimni sizga inom etayin. Akajonim, yaxshi kunlaringizda yoningizda turish, quvonchingizga sherik bo'lish, dardlaringizga darmon bo'lish nasib etsin. Bugungi quvonchli kuningiz muborak bo'lsin. Men sizni juda yaxshi ko'raman. Rahmat. Shahnozaxon ushbu she'rni ham sizga yo'llaganlar. Aytmasam-da iymani bir bor mehrim qalbda saqlab yuraman. Endi aytay eshting ming bor aka sizni yaxshi ko'raman. G'amlar ichra sabri sinmagan, huzur halovat nima bilmagan, bizni faqat bizni o'ylagan aka sizni yaxshi ko'raman. Mehri daryo qalbi ummatim, sizga aytay cheksiz rahmatim, mehribonim, baxtu davlatim, aka sizni yaxshi ko'raman. Mana shunday chiroyli tabriknoma bilan singiljoningiz Shahnozaxon sizni tabriklab qolar ekanlar. Biz Sevimli Uz radio kanali ijodkorlari va men boshlovchi Mumtoz ham sizni tavallud ayyomingiz bilan tabriklab qolamiz. Katta rahmat sizlarga, e'tibor uchun rahmat. Ana endi singlingiz Shahnozaxonga va yaqinlaringiz tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. E'tibor uchun katta rahmat. Safardagi qarindoshlar hamma sog'-salomat bo'lsin, baxtimda sog'-salomatgina yursin. Jigarlarimga hammasiga sizlarga ham katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bugungi kuningiz xayrli o'tsin.